Assalomu alaykum aziz qudajonlarimiz. Qutlu xonadoningizga o'zining qutlu qadamlari ila qadam ranjida qilib kelgan kelin muborak bo'lsin. Azizlar, endi avvaldan kelayotgan urf-odatlarimizdan biri bo'lgan kelin salom hamda kelin ko'rdi marosimlarimizni boshlaymiz. Qani marhamat. Salam aytamiz, qabul aylang.
qizga qaragan, sochin qiyshiq taragan, o'tgan qizga qaragan. Kelin salom aytamiz, sizga salom aytamiz. Qabr aylan kuyov jo'ralar, sizga salom aytamiz. Qabr aylan kuyov jo'ralar, sizga salom aytamiz. Qilgan duoyimiz ijobat bo'lg'ay. Tiladim avliyolardan madadkor Xudo bilan rasulimiz yor bo'lg'ay. Madinada Muhammad, Turkistonda Xo'ja Ahmad bobom yor bo'lib, 2 yoshimiz baxtli bo'lib qo'sha qarisin. Alloh akbar.